Demak, fe'l harakat holatini ifodalaydi. Mana shu fe'lda ifodalangan harakat holatining bajarilishi, sodir bo'lishi, yuz berishi, voqealanishini ifodalovchi fe'llar bo'lishli fe'llar deyiladi. Fe'llarning bo'lishlilik ma'nosini hosil qiluvchi maxsus grammatik vositda mavjud emas. Ya'ni morfologik leksik vositda mavjud emas. Nol. Aniq isbot nosladigan yo'q edi, misol uchun fe'llarda xabar mayli nosladigan grammatik shakli yo'q edi va fe'llarning bo'lishli shaklini ham nosladigan grammatik ko'rsatkich mavjud emas. Har qanday fe'lning bo'lishli shakli mavjud. Har qanday fe'lning bo'lishli shakli mavjud. Yoz, o'qidi, bormoqchi, esladim, kuzatgan, tugagan, eshitsa. Bu yerda fe'llar tuslanib va vazifa shakllariga aylanib kelyapti. Bitta bir xil fe'l emas. Demak, hammasi bo'lishli ko'rinishda bo'la oladi. Bo'lishsizlikni ifodalovchi vosita ikki marta qo'llansa, bu bo'lishlilikni hosil qiladi. Bu ko'makchi fe'l so'z qo'shilmasida. Bu narsa ko'zga tashlanadi. Bo'lishsizlikni ikki marta qo'ysangiz, mana aytmay qo'ymadi. Aytmay qo'yma, ikki marta ma bo'lishsizlik shaklini qo'llasak, bu qat'iy bo'lishlilik ma'nosini ifodalaydi. Bu haqida ham kelgusida gaplashamiz. Demak, biz bo'lishli fe'llar nimaligini bilib oldik. Endi bo'lishsiz fe'llar harakat holatining bajarilmasligi, sodir bo'lmasligi, bajarilmasligi, shu yerda o'zida ham bo'lishsizlik unsuri bor. Sodir bo'lmasligi, yuz bermasligi, voqealanmasligini ifodalovchi fe'llar bo'lishsiz fe'llar deyiladi. Bo'lishsiz fe'llarni hosil qiladigan grammatik ko'rsatkich mavjud o'quvchilar. Bu grammatik ko'rsatkichlar 4 guruhga, 4 ga bo'linadi. Birinchisi eng mashhur, eng barchaga taniqli ma qo'shimchasi yordamida. Bu ma qo'shimchasi asosan sof fe'llardan bo'lishsizlik shaklini hosil qiladi. O'qi asos. Bunga ma'ni qo'shdim, demak u o'qimadi. O'qish harakatini amalga oshirmadi. Kutmoq fe'liga ma'ni qo'shdi, demak u kutish harakatini amalga oshirmadi, kutmadi. Tushunmoq, tushunish holatini amalga oshirmadi, tushunmadi. Tekshirish harakati amalga oshirilmasa tekshirilmadi. Tekshirmadi deyish mumkin. Ikkinchi ko'rinishi emas to'liqsiz fe'li. Emas bu to'liqsiz fe'l deyiladi. Mustaqil fe'l emas, to'liqsiz fe'l. Bular fe'lning ko'pincha vazifa shakli, harakat nima sifatdoshga qo'shilib keladi. Harakat nomiga ham qo'shilish ehtimoli bor. Bundan tashqari maqsad mayliga ham qo'shiladi. O'qigan emas sifatdoshga, eshitgan emas sifatdoshga qo'shilib kelyapti. Tushunadigan emas kelasi zamondagi sifatdoshga qo'shilib kelyapti. Qaytmoqchi emas maqsad maylidagi fe'lga qo'shilib kelyapti. Sotmoqchi emasmiz maqsad maylidagi fe'lga qo'shilib bo'lishlikni, bo'lishsizlikni hosil qilib kelyapti. Uchinchi sur yo'q madal so'zi yo'q. Bu yo'q madal so'zi ko'pincha sifatdosh va undan so'ng egalik qo'shimchasini olgan sifatdoshdan keyin keladi. O'qigan im yo'q. Men o'qiganim yo'q. Mana bu sifatdoshdan keyin qo'shilgan im shaxson qo'shimchasi emas, balki egalik qo'shimchasi. Shuni ham esingizdan chiqarmang. Bu yo'q esa bo'lishsizlikni hosil qiladigan madal so'z unsur. Bilganing yo'q, ko'rsatgani yo'q, kelayotganing yo'q. Endi to'rtinchisi, bu bog'lovchi mavzusida hali yana o'tiladi. Na inkor bog'lovchisi. Na inkor bog'lovchisi kesim, gapni kesimi, predikativi
agar tasdiq shaklida bo'lsa bu bog'lovchi hisoblanadi va bu shakl tasdiq bo'lsa ham ma'no inkorligicha ifodalanadi. Ya'ni na o'qidi, na yozdisa o'qimadi va yozmadi degan ma'noni beradi. Bu ham bo'lishsizlik ma'nosini o'zgartiradi fe'llarga qo'shilib. Yuqorida ko'rsatilgan zamon shakllari, shaxs son, mayl shakllari, nisbat va bo'lishi-bo'lish shakllari fe'llarning grammatik kategoriyalari ekan. Demak, fe'llar nechta grammatik kategoriya mavjud? Beshta. Beshta grammatik kategoriyasi mavjud. Zamon, shaxs son, mayl, bo'lishli-bo'lishsizlik, nisbat. Kategoriyalar mavjud ekan. Demak, bo'lishli-bo'lishsizlikni barcha tushundimi? Kimga qanday savol paydo bo'ldi? Tushundik hammasiga. Demak, davom ettiramiz. Harakat holat fe'llari. Bu oxirgi paytda uncha ko'p aylanayotgan savol emas, lekin baribir bilib qo'ygan yaxshi. Harakat fe'llari nimani, fe'llar nima atab kelishiga ko'ra ikki turga bo'linadi. Harakat va holat. Harakat bo'lsa nima qilmoq? So'rovga javob bo'lsa, holat fe'li nima bo'lmoq so'rovga javob bo'ladi. Harakat fe'li shaxs va narsalarning jismoniy faoliyati. Albatta u harakat qilishi kerak jismonan. Jismoniy, ya'ni tana a'zolari harakatda albatta faol bo'lishi kerak. Mana shu natijasida ro'y bergan harakatni ifodalaydi. Harakat fe'llari faqat jonli yaratiqlarga xos, inson va hayvonotlarga xos ekan. Holat fe'llari esa shaxslarning jismoniy faoliyati emas, balki ichki kechinmalari yoki narsalarning bir holatdan ikkinchi bir holatga o'tishini ifodalab keladi. Holat fe'llari bu jonli va jonsiz yaratiqlarga xos, insonga ham, hayvonga ham, hattoki qandaydir jonsiz narsalarga nisbatan ham qo'llanib kelishi mumkin. Misollar: termoq harakati. Biror narsani terish, daraxtdan olma terdi desa, siz uni terish uchun albatta fizik harakat amalga oshirasiz. O'ylamoq desa, siz o'ylashingiz uchun hech qanaqa harakat qilishingiz shart emas. Yotgan holatingizga ham, o'tirgan holatingizda ham bemalol fikrlab, o'ylab turishingiz mumkin. Chopmoq. Chopmoq, biror narsani bolta bilan chopmoq. Bu yerda ham albatta siz qo'lingizga bolta olib, fizik harakatni amalga oshirasiz. Bu ham harakat natijasida bo'ladi. Sevinmoq, quvonmoq, bu hissiyot bilan bog'liq, ichki kechinma. Tushunmoq ham, ulg'aymoq ham. Ulg'aymoq bu ko'pincha ichki kechinmadan ko'ra holatga o'tish, ya'ni yosh holatidan yoshi ulg'aygan holatga qarab o'tishingiz tushuniladi. Qo'rqmoq, inson qo'rqishi mumkin, albatta bu ham holatga bog'liq. Chayqalmoq, bu ham o'zi harakat qilib chayqalmaydi, bu qanaqadir tashqi omil natijasida sodir bo'ladi. Yaltiramoq, bu ham holat. Yog'moq, biror narsa yog'di, bu ham biror bir kishi harakat qilmayapti bu narsa uchun, biror bir narsa harakat qilmayapti, o'zi tabiiy bo'lyapti. Esmoq, qizarmoq, qizil rangga o'tdi, bir holatdan ikkinchi holatga. Ismoq, bir holatdan ikkinchi holatga. Titramoq, bu ham uning holatini bildirish mumkin. Keyin kulmoq, kulmoqni ham turi ko'p. Va ha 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 ho deb kulsa harakat ham aralashishi mumkin. Bu miyig'ida kulib holatini o'zgartirsa, bu ham bo'ladi.
Qarmoq, o'lmoq, muzlamoq, bug'lamoq, kuymoq, pishmoq, yig'lamoq ham albatta dod solib yig'lasa harakatga tushishi mumkin, lekin ko'zidan yosh oqsa shunchaki yig'lab bu holatga kiradi. Endi harakat fe'llarini ajratish qiyin emas. Fe'llar qanday harakat holatini ifodalashiga ko'ra 4 guruhga bo'linar ekan. Nutqiy faoliyat, aqliy faoliyat, jismoniy faoliyat va holat fe'llar. Nutqiy faoliyat bu insonning nutq a'zolari ishtirokida hosil bo'ladigan harakat hisoblanadi. Gapirmoq, pichirlamoq, qarg'amoq, to'ng'illamoq, ming'irlamoq, murojaat qilmoq, vaysamoq, so'zlamoq, iroda etmoq, o'shqirmoq, javramoq, baqirmoq, chaqirmoq. Bular hammasi, deyarli hammasi harakat fe'llari. Aqliy faoliyat fe'llari bular hammasi holat fe'llariga kiradi. Ijod qilmoq, tushunmoq, anglamoq, fahmlamoq, tafakkur qilmoq, o'ylamoq, fikrlamoq, hisoblamoq, rejalashtirmoq, yodlamoq. Jismoniy faoliyat fe'llari bular aksariyati deyarli hammasi harakat fe'llari. Yugurmoq, yurmoq, olmoq, solmoq, ko'tarmoq, yuklamoq, kesmoq, tekislamoq, chopmoq, termoq, pishirmoq, tuzatmoq. Hammasi harakat fe'llari. Holat fe'llari endi albatta bular holat fe'liga kiradi. Isitmalamoq, susaymoq, qaynamoq, toshmoq, yog'moq, esmoq, portlamoq, qulamoq, o'smoq, sovumoq, sevinmoq, jilmaymoq, titramoq. Demak, buni o'zlari yana alohida ko'rib, bir yodlab olinglar. Navbat fe'llarning lug'aviy vazifa shakllari. Demak, fe'llarning lug'aviy vazifa shakllari funksional shakllar ham deyil, azal kelar ekan. Fe'llar gapda boshqa so'zlar bilan bog'lanib, kesim, ega, to'ldiruvchi hol, aniqlovchi vazifalarida kelishi mumkin. Mana shu vazifada kelishini ta'minlaydigan narsa bu fe'lning vazifa shakllari hisoblanadi. Demak, ega bo'lib kelish uchun fe'l albatta yo sifatdosh yo harakat nomi shakliga o'tishi kerak. Sof fe'l ega bo'lib kelolmaydi. Aniqlovchi bo'lish uchun ham xuddi shunday. To'ldiruvchi hol bo'lish uchun ham shunday bo'lishi kerak. Fe'lning 4 ta vazifa shakllari mavjud. Fe'l, sof fe'l bu fe'lga shaxs son va zamon qo'shimchalarini qo'shish natijasida yoki hech qanday qo'shimchalarsiz fe'lning o'zi asosi holatida bo'lishi bu sof fe'lga misol bo'ladi. Harakat nomi buni hosil qiladigan maxsus grammatik unsur mavjud. Buni gaplashamiz. Sifatdosh buniki ham mavjud, gaplashamiz. Ravishdosh bunda ham bor. Buni ham gaplashamiz. Demak, har 2, 3, 4, har 3 ala shaklda ularni shaklini hosil qiladigan grammatik ko'rsatkich, grammatik shakl qo'shimcha mavjud. Mana shu har 3 ala turga harakat nomi sifatdosh, ravishdoshni hosil qiladigan qo'shimchalardan holi bo'lgan qismi sof fe'l hisoblanadi. Fe'lni. Fe'lni tarkibida harakat nomi qo'shimchasi, sifatdosh, ravishdosh qo'shimchalardan birortasi qatnashmasa u sof fe'l hisoblanadi. Agar birortasi qatnashsa, o'shanga kiradi. Tushunarlimi? Sof fe'l bo'lish uchun qatnashmasligi kerak. Bu oddiy nima edi? Oddiy qoidalar, oddiy teorema. Qatnashsa qatnashganiga kiradi, qatnashmasa birortasi ham sof fe'lga kiradi. Fe'lning harakat nomi shakli. Birinchi harakat nomidan boshlaymiz. Fe'lning otga e'tibor bering. Otga xoslangan shakli harakat nomi deyiladi. Ya'ni otga xoslandi degani bu to'liq ot bo'ldi degani emas, bu otga monand. Otni 90-80% ishini qila oladi degan. Agar 100% ishini qilganda harakat nomi degan narsa bo'lmasdi yoki ot degan narsa bo'lmas edi. Ba'zi o'rinlarda harakat nomi otni funksiyasini bajara olmaydi. Harakat nomi predmetlik ma'nosiga
ifodalaydi? Olmaydı. Ot ifodalaydi. Bana bacarı olmazdı ki misal için. Harakat normu fiil ne olduğundan kili olmaydı. Ot kili buladı. Kon yılamak, dahşat aitmak deyse, oy bormak deyse bu fiil ne olduğundan kili bir malol söz birikmesi olsun kılıyordu. Lekin harakat normunu kitre olmayasınız. Fiilini, sof fiilini olduğundan. Şu üçün her birini özünürüm. Lekin fiilinin gramatik güzellikleri, gramatik kategorileri bor, egele kilişi, küplü kuşmacalarını oluş, VIP. Harakat normu VIP oladı olanı. Bana. Harakat normu ot gibi egele kilişi, küplü kuşmacalarını bemalol bir zorat olup gapta otlar bacaradigan sintaktik vazifi. Albatta kilişi kuşmacasını oldu degan u istalgan sintaktik vazifanı bacardı degan. Çıraylı yazış bana ni çüm gelişe gel. Vositasız töylür uçur. Tamam. Oldu mu bacardı mı? Onun istalgan gap bulayı vazifası da kila oldu degan. Harakat normu ne bize sekin sekin kribor yapmış otka hoslangan şekli. İken ot ni gramatik kuşak kisarı kabuklar iken özü harakat normu nima? Harakat normu sof fiil ge. Sof fiilden hoslu kılınadı da kogan şekiller. Bana şundan hoslu kılınadı. Yani islazdan çıkarmayla. Sof fiilge şey iş ve u mok mak bana şu kuşumçalarının hosul kuşuş orkalı hosul kılınan bor iş işlaş çizu töku öyle mok kutumok demek bana şu kuşumçalar yordamında hosul kılınan iken dikkat A, yoki i, unlisi bilan tugagan fe'llarga V, harakat nomi hosil qiluvchi qo'shimcha qo'shilsa, tovush almashadi. A, O ga, I, U ga. Töqi, töqu, ishla, ishlov. Tani, tanu, qala, qalov. Moq qo'shimchasini eskirgan shakli mak, buni bilasizmi? Şiş kuşumcası harakat normu bölüşsüzlük şekli maslik. İslazdan çıkmasın. Harakat normunun bölüşsüzlük şekli mavcud. Gapta taşlaşı mümkün. Testte. Uşbu gapta harakat normu şekildeki fiiller miktarı nişte. Deyse elbette. Siz maslik ne ham oluşlarız kerak buladı. Bölüşsüzlük şekli ham harakat normu böyle oladı. Hosluklar demek boriş bormazdı. Aynen. Kaysi şaklini bölüşsüzlük şakli ise şu işini. Ökiş ökümazlık. Biliş bilmazlık. Demek bana şimdi hosul kılınadı. Şunları böyle yaptı mı? Mok kuşumcası fiilinin noanı şakli diye bir yurtlardı. İngiliz dilde burası to değillerdi. To. To do. Bana şu mok. Bacarmak, kılmak, bormak, kilmak, yozmak, okumak, düşünmak, fikirlamak, yotmak. Bana şu mok bilen lügatlarda mok şaklide kirtlardı. Mok kuşumçalı harakat normu fiilinin boş şakli değiller. Lugatlarda mok kuşumçası yordamında kırdılar. Bana misal için çitat deydi bir yordam özbekçası okumak deydi. Bana şunaka pisat deysem özbekçası yozmak deyip İngiliz Rus tilida ham bu T kuşumçası mok'ning vazifasini beradi. İngiliz tilida to. Harakat nomlari otga xoslangani bo'yicha otlashmaydi, esdan chiqmasin. U o'zi otga xoslanganda o'zi ot bo'lgan, 80% ot bo'lgan. Va tushib kelishiga, kelishiga umuman egalik qo'shimchalarini olgani bilan u otlashmaydi. U o'zi olmasa ham chunki u otni so'rog'ini oladi-da. Mana sifat misol uchun egalik qo'shimchasini olmasa otni so'rog'i nima?
kimni, nimani, kimning nimaning so'rog'ini ola olmaydi. Sifat. Qizil, qizili menga yo'qdi. Yoki qizili desa ham qaysisi bo'lishi mumkin? O'sha qaysisini o'zi ham o'tlashganda lekin. Mayli, yaxshiga yondosh, yomondan qoch. Kimdan, nimadan biladi? Kimga nimadan biladi? To'g'rimi? Endi yaxshi gapir, yomon so'zlama desa qanday? Yaxshi so'zini o'zi hech qachon kim yoki nima so'roqqa javob bo'lmaydi. Shuning uchun ham ular egalik yoki kelishib qo'shimchasini olsa o'tlashadi. Lekin harakat nomini o'zi hech qanaqa egalik kelishib qo'shimchasini olmasdan turib ham nima so'roqqa javob beradi? O'qish nima? Bilish nima? Borish nima? Kutish nima? Shuning uchun ham bular o'zi hech qanaqa egalik kelishib qo'shimchasini olmasdan turib ham nima so'rog'iga, ya'ni otni so'rog'ini olgandan keyin albatta bular uni kelishini oldi, nima farqi yo'qda ularga, otlashib bo'lgan ular. Otlashmaydi, buni olishi uni so'rog'iga ta'sir qila olmaydi. Shuning uchun ham otlashdi degani emas u. O'qish desa ham nima so'rog'ini javob so'rog'ini oladi. O'qishning desa nimaning? Hech qanaqa otlashish yo'q bu yerda. Agar so'rog'i qanday qay holatda bo'lib kelgan deydi-yu, bunga ningni qo'ysak, nimaning o'zgarib ketsa edi, bu bo'lardi. Misol uchun ko'p. Qancha so'rovga javob beradi? Bunga hozir biz ningni qo'shamiz. Ko'pning gapini tingla desam, misol uchun endi nima qanchaning demaysiz, kimning deysiz? So'rog'i o'zgardi, ya'ni otlashgandan dalolat. Ning qaratqich kelishiga so'rog'ni o'zgartirib yubordi. Lekin harakat nomi tarkibidagi ning buni so'rog'ini o'zgartira olmayapti. So'roqqa faqat qaratqich kelishiga qo'shib aytilyapti xolos. O'qish nima? O'qishning nima? Ning. Harakat nomi fe'l shakl sanasida ammo zamon shaxson mayl qo'shimchalarni ololmaydi. Chunki otam ololmaydi, bu ham ololmaydi. Qoidasi shunday. Fe'lning sifatga qoslangan shakli sifatdosh deyiladi. Sifatdoshga o'tdik o'quvchilar. Endi sifat so'z turkumi ham mavjud edi. Sifatdosh ham bor. Fe'lni sifatga aynan o'sha sifat so'z turkumiga juda ham o'xshab ketadigan 80% yaqin bo'lgan ko'rinishi sifatdosh deyiladi. Fe'lning sifatga qo'shilgan shaklini endi sifatdosh sifat kabi o'tga bo'ladi. Mayli, ko'ramiz. Qizil. Nima bu? Qaysi so'z turkumi? Sifat. Qizarchi. Sifatdosh. A? Sifat. Fe'l. Fe'l. Qizar fe'l. Endi qarang. Gul. Ot. Qizil gul. Qizargan. Gul. Demak, bu yerda sifat kabi sifat otga bog'lanib bildi. Qizil gul qanday gul? Sifatdosh ham otga bog'lanib bildi. Qanday gul? Qizargan gul qanday gul? Demak, birinchi vazifani sifat kabi o'tay oldi. Sifat kabi predmetning belgisini bildiradi. Demak, gul bu yerda predmet albatta. Endi mana shu gulni belgisini sifat bildirdi. Qizil gul. Sifatdosh ham belgisini bildirib kelyapti. Qizargan gul. Buni ham bajaradi. Endi sifat kabi predmetni belgisini bildirib kelgandan keyin albatta sifat kabi qanday sifatlovchi, aniqlovchi bo'lib keladi. Gulni gap bo'lagi aniq emas. U qanaqa gap bo'lagi bo'lib kelishdan qat'iy nazar, undan oldin kelgan sifat ham, sifatdosh ham sifatlovchi, aniqlovchi bo'lib keladi. Sifat kabi qanday, qanaqa, qaysi so'rovini oladi tepa to'g'ri. So'roq bering, guldan so'roq bering, qizilga.
Qanday gün? Endi guldan qizarganga so'rov bering. Nima bo'lgan deysizmi yo qanday deysizmi? Qanday gul? Nima bo'lgan gul demaysiz? Demak, so'rovni oldi. Sifat kabi o'tlashadi. Xo'sh. Demak, menga gul ning qizilini ber. Endi gul ning qizar ganini ber. Demak, ikkala misolda ham sifat o'tlashdi. Sifat ham sifatdosh ham o'tlashdi, o'quvchilar. Bu yerda mana egalik qo'shimchasini oldi va tushum kelishini oldi, bu o'tlashdi degan. Vositasiz to'ldiruvchi. Bu ham xuddi shunday. Egalik va tushum kelishini oldi, o'tlashib, otga xos vositasiz to'ldiruvchi. Sifatga xos aniqlovchi emas, otga xos vositasiz to'ldiruvchi bo'ldi. Demak, 5 ta ko'rgan talabni barchasini hozir sifatdosh isbotlab berdi bizaga. Endi ularni ba'zi farqli tomonini ham ko'rishimiz kerak. Sifat shaxs va narsalarning turg'un, barqaror, doimiy belgisini bildiradi. Mana qizil gul desa o'quvchilar, gulni ilgari ham, hozir ham, keyin ham qizil rangda ekanligini, ya'ni doimiy belgisini, barqaror belgisini bildiradi. Agar biz buni sifatdosh bilan ifodalasak, barqaror emas, beqaror, bir holatdan ikkinchi holatga o'tishi bilan bog'liq belgini bildiradi. Masalan, qizargan gul bu hozir qizil, ilgari qizil bo'lmagan. Ilgari u oq bo'lgan, balki sariq bo'lgandir. Vaqt o'tishi bilan u qizil tusga kirganligi uchun qizargan gul deyiladi. Va bundan keyin ham u balki boshqa tusga kirishi mumkin. Sifatdosh bilan sifatning bu birinchi farqi. Doim sifat aniq, to'g'ridan to'g'ri, turg'un, barqaror belgini ifodalasa, sifatdosh to'g'ridan to'g'ri emas, nisbatan, qaysi paytga, nimagadir nisbatan beqaror belgini bildirib keladi. Keyin sifat darajalarini oladi. Qizil, qizilroq, juda qizil, biroz qizil, sal qizil deb bilasiz. Sal qizil, qizil gul, biroz qizil, juda qizil gul deb bilasiz. Endi fe'lning sifatdosh shakli darajalarini oladi, lekin hamma vaqt emas. O'qigan bola, o'qiganroq bola, qizargan gul, qizarganroq gul deyish biroz g'alizroq. Lekin ilojini qilsa bo'ladi. Bu sifat mavzusida aytilganroq. Mayli, unga to'xtalmaymiz. Sifatga zamon, bo'lishlik, bo'lishsizlik, nisbat kabi ma'nolar yo'q. Sifatda. Lekin sifatdoshda bor. Qizargan deganda bu o'tgan zamonda. Qizargan deganda bu bo'lishlik. Qizargan qizartirilgan desak kerak bo'lsa nisbati ham majhul bo'lib ketadi. Orttirma majhul nisbat qo'shilgan, oxirgisiga qarasak majhul nisbat bo'lib qoladi. Sifatdosh mana shu shakllarni olishi mumkin, sifat olmaydi. Chunki sifatdosh baribir fe'lga xos qandaydir xususiyati bor. Endi yana bir asosiy farqi bilib olinglar. Sifat. Bu sifatni ustun tomoni. Predmetning va harakatning, ya'ni fe'lning belgisini ifodalaydi. Demak, masalan, chiroyli so'zi. Chiroyli. Chiroyli so'zi
Yozmoq fe'lini aniqlab kela oladimi? Yozmoq. Sizlarga savol. Shu bilan prik mavsul qila oladimi? Chiroyli so'zi yozmoq. Qila oladi, ha? Chiroyli gulchi. Gul bilan prik mavsul qila oladimi? Qila oladi. To'g'rimi? Endi qizargan gul, qizarganni o'zini olaylik, qizargan. Qizargan gul bilan birik mavsul qila oladimi ot bilan? Qizargan yozmoq bilan birik mavsul qila oladimi? Yo'q. Mayli, qizargan degan so'zni o'chirib turamiz. Bitta misoldan olaylik. Chiroylilashgan degan so'z bor, to'g'rimi? Chiroylilashgan. Chiroylilashgan gul deb bo'ladi, nisbatan to'g'ri. Chiroylilashgan, ya'ni chiroyli bo'lgan. Chiroylilashgan yozmoq deb bo'ladimi? Yo'q. Yo'q. Chiroylilashgan. Bu baribir sifat bo'lsa ham fe'l. Fe'lni fe'l ikki marta aniqlay olmaydi. Chiroylilashgan yozuv deyish mumkin, to'g'rimi? Yozuv payt ega ot bo'lib keladi. Yozuv nima? Chiroylilashgan yozuv. Lekin chiroylilashgan yozmoq deya olmaysiz. Buni imkoni yo'q. Shuning uchun ham sifat. Bu sifat endi agar sifatdosh sifatni ishini qilib, fe'lni ham, otni ham aniqlab kelganda sifatni bizga keragi yo'q edi. Ikkalasi bitta funksiyani to'liq 100% ikkalasi bir-biriga o'xshash bo'lsa. Sifat nima kerak bizga? Qaytadan yana uni ikki xil nom berib sifatdosh deb. Sifat bu haqqoniy original belgini ifodalaydi. Original. A sifatdosh u original emas, falsifka. Xuddi otam xuddi shunda. Otam original. Kim nima so'roviga javob beradigan, kelishish uchun egalik qilish bilan oladigan. A harakat nomi u original emas. U otning falsifikasi. Sizlarga qozoqcha qilib tushuntiradigan bo'lsam. A sifat ham xuddi shunday, original. A sifatdosh sifatning falsifikasi. Mana magazindan turistik kiyim, Xitoy shoyisi u bu deydi-ku, original u bu deb sotadi aldab. A bu ba'zi birlarni padarginal, Xitoy u bu deb boshqa bir buyumni aytishlaringiz mumkin sizlar o'zingiz. Xuddi shunga o'xshab, sifatdosh ham padarginal, original emas. A sifat bu original. Originalligi nimada desa, sifat любой narsaga tushib o'tadi uni. Fe'lga ham tushib o'tadi, otga ham. Belgini bildirib kelib biladi u. Harakatni ham i predmetni ham belgisini bildiradi. Lekin sifatdosh faqat predmetni belgisini bildiradi. Xo'sh. Tushunarli bo'lyaptimi? Birinchi qismi tugadi darsimizni, ikkinchi qismiga hozir kirasizlar qaytib. Ma'nosidan. Sifat ma'nosini anglashlari. To'g'ri. O'tgan zamonni bildirib kelishi mumkin, hozirgi va kelasi zamondagi predmetning belgisini bildirib kelishi mumkin. Predmetning o'tgan zamonga xos harakat belgisini ifodalovchi sifatdosh shakli o'tgan zamon sifatdoshi sanaladi. O'tgan zamon sifatdoshi gan qo'shimchasi yordamida hammaga tanish gan. Mana shu gan qo'shimchasi yordamida hosil qilinadi. Misollari: o'tgan umr, bo'lgan voqea, chiniqqan bola, kechikkan muhabbat, aytilmagan gap,
qaytmagan imkoniyat, ko'karmagan ko'char, erimagan qor, namiqqan. Q bilan tugasa qan bo'ladi-da. Q bilan tugasa kan bo'ladi. Xuddi kelish qo'shimchasiga o'xshab. K qa bo'ladi-yu. Asos q undoshman tugagan fe'llarga qan shaklida k bilan tugagan undoshlarga kan shaklida qo'shiladi. Qolgan barcha o'rinda gan, g bilan tugasa ham gan, tuqqan deyishlar mumkin ba'zi birlar. Tuqqan desangiz ham mana tug'ganni. U tuqqan deb yozsangiz xato. Bu xato. Keyin o't o't kan o'tgan degan narsa ham o'zi xato. O'tgan kunlar degan asar bor bilasizmi? O'zi asli o'tgan bo'lish kerak edi. Endi yozuvchi o'sha davr grammatikasi bilan asarga nom bergan. Endi u nomni bizga grammatika o'zgarsa ham nom o'zgarmaydi. Xo'sh. Na zaharli hayot yoxud ish qurbonlari degan asar bo'lsa, yoxud yoki desa bo'ladi tushadi. Yoxudligicha qolgan, to'g'ri. Buni yoki desangiz asar o'zi umuman o'zgarib ketadi. Hozirgi zamon sifatdosh, o'tgan zamon oson, bitta gap. Hozirgi zamon bu ham oson. O'sha predmetning hozirgi zamonga xos bo'lgan harakat belgisi. Bu sal ilmiyroq. Ya'ni predmetni hozirgi zamondagi belgisini bildiradi. Bu belgi harakat asosida vujudga kelgan bo'lishi kerak. Mana qo'shimchasi. Yotgan, ayotgan. Bu qo'shimchalarni yodlash qiyin emas. O'zi hayotda juda ham ko'p qo'llaysizlar. Mana yog'ayotgan qor, esayotgan shamol, o'qiyotgan qiz. Mana o'qiyotgan qiz desa, hozir aynı momentda o'qiyapti u kitobni. O'qiyapti. Qiz o'qiyapti. Mana qaysi qiz desa, o'qiyotgan qiz deysiz keyin. Yig'layotgan bola, bola yig'layapti. Demak, bu nutq aytilayotgan momentda sodir bo'lgan predmetning belgisi. Bu 1 soatdan keyin yig'lama, yig'idan to'xtaydi. Baribir 10-15 minut yig'lashi mumkin. Yig'idan to'xtagandan keyin u belgisi o'zgaradi. Keyin yig'lagan bola bo'ladi. O'tgan zamonga qoladi-da. Yoki 10-15 minutdan keyin yig'lasa uni ham aytamiz o'zi. Yurayotgan mashina. Bu ayni vaqtda yuryapti. Kuylayotgan hofiz. Hozir tuyda. Xo'sh, kelasi zamon sifatdoshi. Predmetning kelasi zamonga xos harakat belgisini ifodalovchi sifatdosh kelasi zamon deyiladi. Yidigan, adigan, ar qo'shimchalari orqali hosil qilinadi. Mana bu ar ham ko'proq tanish. Endi mana o'qiydigan bola kelasi zamonda o'qiydi. Hozir o'qigan, o'tgan zamonda bo'lsa o'qigan bola bo'lardi. Hozirgi zamonda bo'lsa o'qiyotgan bola bo'lardi. Kelasi zamonda endi o'qiydi. O'qiydigan bola. Boradigan yo'l. Boradigan joy. Endi boriladi. Nutq aytilayotgan momentdan keyin sodir bo'ladi. Bu olinadigan ko'ylak. Hali ko'ylak olingani yo'q, endi olinadigan ko'ylak. Mana shu ifodalanishlar bu mana shu ma'lum bir vaqt oralig'ida o'zgaradigan belgi hisoblanadi. Buni faqat sifatdosh ifodalaydi. Sifat emas, sifat bu doimiy belgi ifodalaydi. Vichi uvchi degan qo'shimcha ham hosil qilinishi mumkin ekan. Sifatdosh shakllari bo'lib kelishi mumkin ekan. Ishlovchi odam, boruvchi mehmonlar, o'quvchi gazeta o'quvchi chollar, uyg'onuvchi bog'lar, pishqiruvchi to'lqinlar, suzuvchi daralar, gapiruvchi qo'g'irchoqlar.
Savurla yok mu? Sıfat doştan. Mayla, dukat aylık. Sıfat doşun bölüşsüzlük şekli ma kuşumcası yordamında hosul kılınadı. Bu ar kuşumcasıya kuşuluş neticesi de hosul kılınadı. Borar, bormaz. Aytar, aytmaz. Bana şu, ma kuşulup ardaki kanakada tovuş özgârışı bölgen, bu hali olumla tomundan anık aytılmagan, dışın olsa tomundan masa fanatik olsa ma vücut. Ma bölüşsüzlük kuşulup a tüşüp, ardaki a tüşüp r sek özgârgan mı? Yoki bu yerde ma'daki a tüşüp RS'ga o'zgarib qo'shilganmi A endi R bilmayman. Lekin tovush o'zgarishi bor. Mas degan sifat yozuvchi qo'shimcha ham bor, lekin VC UC degan ot yozuvchi qo'shimcha ham bor. Bularni ham bilish kerak. Quyidagilar ham fe'lning sifat do'sh shakllari sanaladi. Ajak, boracak manzil. Yozilacak şiir. Gusi. Bula indi gusi. Bula eski qolib ketdi. Bula bilan bosh qotirish uncha to'g'ri emas. Savollar bormi o'quvchilar? Mana shu sifat dosh, harakat nomigacha. Alo. Shundik. Savol yo'q. Şunem, lakin ben de savol bor. Xoş, sizle soruşlarız gerekirdi. Bu, vici uçi, bana böyle öku uçi deyapti. Öku uçi ot imaz mı? Bunu bize sıfat doş deyip kaçan olamaz. Kaçan bu ot böyledi degen savol bölüşü mümkün edilir sizler de. Öku uçi degen sözünü otka cüda yakın. Bunaqa savol paydo bo'lganda men javob bergan bo'lardim. Agar mana shu ot bo'lsa, undan keyin ot kelmaydi, aniqlab kelmaydi, biror narsani aniqlab kelmaydi. Qanday so'roqqa javob bermaydi? Birikma ot bilan birikma hosil qilmaydi. Ishlovchilar Rossiyaga ketdi yoki ishga ketdi desa, ishlovchilar bu yerda ot, absolyut ot. Ishlovchi odamlar desa, endi bu yerda o'ylab ko'rish kerak. Yoki o'quvchilar bugun darsa kelmadi desa o'quvchi absolyut ot o'quvchi. Lekin o'quvchi chollar, o'quvchi yoshlar, o'quvchi ayollar, shunaqa nimandir o'quvchi, gazeta o'quvchi, kitob o'quvchi deb o'qiydigan ma'nosi bilan almashtirib biladigan, aniqlovchi bo'lib keladigan bo'lsa, ya'ni undan keyin ot kelsa biror bir, o'sha aniqlab kelgan ot. U paytda sifat dosh bo'ladi. Keyin sizlardan yana bitta savol bo'lishi kerak edi. Bu ko'pchilikda bo'lgan savol, lekin sizlar bermadingizlar nimadir. Gan sifat dosh bilan sifat dosh bilan gan o'tgan zamonni qanday farqlaymiz? Yo sizlar bilasizlar buni? Gen sıfat doş bilen gen zaman mı? Aha. Hop. Nima denkin? Gen sıfat doş denkin ot keladi. Nima zaman denkin? Şu nasıl kimiydi? Teori. Gen? Yuradı gen bola. Yuradı gen bola. Gepradı gen bola bulsa ot kebağlanıp keliyapti. Gapirgan bo'lsa fe'l bo'ladi bu yerda. Bola gapirgan. U odam meni ko'rgan. Bu yerda nima? Zamon. U men ko'r gan odam. Bu yerda nima? Atosh. U odam meni ko'rgan,
U meni ko'rgan odam. Demak, mana shunday farqlasa bo'ladi. Demak, undan keyin qanday odam deb so'rov berilsa, sifatdosh bo'ladi. Zamon ma'nosi. Endi zamon ma'nosi bo'lsa, birinchi, ikkinchi shaxsda bular ko'rgan man, ko'rgan san bo'lib kelibdi. Lekin mana bu yerda u narsani ololmaydi, tushuna olmaydi. Zamon bo'lsa, shaxs so'ng qo'shimchasidan tushlanib biladi. Sifatdosh bo'lsa, u narsani amalga oshira olmaydi. Agar u narsani amalga oshirsa, u sifatdosh emas. Xo'sh, fe'lning navbatdagi vazifa shakli ravishdosh shakli. Demak, fe'lni harakat nomisi nima edi? Otga xoslangan edi. Fe'lni sifatdoshi, sifatga xoslangan edi. Fe'lning ravishdoshi endi nimaga xoslanadi? Bu ham xuddi ravishga o'xshab, ravishning 80-90%gacha vazifasini bajaradi, albatta 100% emas. 100% bajara olmaydi. Fe'lning ravishga bu ham nima deydi? Padargenal ravishda bu ham. Fe'lning ravishga qo'shilgan shakli ravishdoshlar. Ravishdosh ravish kabi harakat holatining belgisini. Ravish ham odatda harakat holatining belgisini bildirar edi. Misol uchun ko'p gapirmoq. Ko'p gapirmoq endi bitta ravishdosh qo'yinglar, gapirmoqqa bog'lanadi ekan. Ko'pirib gapirmoq. Ha? Ko'pirib gapirmoq. Ha, mayli, shoshib gapirmoq desak, chiroyliroq bo'ladi. Shoshib gapirmoq. Demak, ana ravish fe'lga bog'lana oldimi? Ravish absolyutni bog'lana oladi. O'zi ravishning qoidasi shu. Uni vazifasi shu o'zi. Asosiy vazifasi. Shu ishni qilish uchun yaralgan ravish. Shoshib ravishdosh ham albatta asosiy vazifasi fe'lga bo'lan. Fe'l ravishdosh shakli fe'lga bo'lan. Fe'lga bo'langanda ham faqat fe'lga bo'lan. Ravish kabi endi fe'lga bo'langandan keyin ravish kabi so'rovni oladi, ravish kabi hol bo'lib keladi. Mana ko'p hol qay darajada shoshib qay tarzda hol. Ikkalasi ham hol, umuman olganda hol bo'lib keladi. Endi ravish bilan fe'lni ozgina farqi xuddi sifat bilan sifatdoshda harakatning ham ravish predmetning ham belgisini bildirib biladi. Misol uchun ko'p gapirmoq ko'p odam. Shu yerda odam degan so'zni qo'ysak, odamni ham aniqlab kelib biladimi ravish? Ko'p degan ravish. Ha. Endi shu yerda shoshib odam deb biladimi? Yo'q. Bo'lmaydi. Demak, xuddi sifatdosh faqat otni aniqlaganiga o'xshab, ravishdosh faqat fe'lni aniqlaydi. Sifatdosh sifatni o'ziga xos bo'lgan vazifasini bajaradi. Ravishdosh ham ravishni o'ziga xos bo'lgan vazifasini bajaradi. Ravishdoshning o'ziga xos bo'lgan vazifasi bu fe'lni aniqlash. Ravishdosh bu yerda o'zi otni aniqlab keldimi, u sifatni ishini qilyapti. Ravishdosh ham sifatni ishini qilyapti. Sifat ham o'ziga xos bo'lgan vazifasi bu otni, predmetni aniqlash va bu o'ziga xos bo'lgan vazifani gina sifatdosh qiladi. Sifatni ham o'ziga xos bo'lmagan vazifasi bu fe'lni ham aniqlab kelib biladi ravishga o'xshab. Bu ravishga xos bo'lgan vazifasi sifatni. Sifat bilan ravish o'zi bir-biriga o'xshaydi, lekin sifat ko'pincha predmetni bildirib keladi, ravish ko'pincha harakatni belgisini bildirib keladi. Shuning uchun bular ravish va sifat. Endi ravishdosh ravish harakatni ko'pincha belgisini bildirgandan keyin ravishdosh ham absolyutni mutlaqo harakatni belgisini bildiradi. Padargenalda bu.
sıfatlaşan ham xuddi shunday. Endi fe'lga ham otga ham bo'lanadi dedik. Faqat fe'lga bo'lanadi dedik. Qo'shimchasidan ma'nosini anglashiladi. Bo'lishli bo'lish shakli bor. Shoshib, shoshmay. Shoshib gapirdi, shoshmay gapirdi. Ravishdoshning bo'lishsizlik shakli mavjud. Ravish kech. Ravishdosh kechikib. Kech keldi, kechikib keldi. Yoki kechikmay keldi deb bilamiz. Tez bordi, shoshib bordi. Demak, bu yerda harakatning belgisini bildirib kelyapti. Mayli, qolganlar zo'rg'a qiynalib, bir-biriga ma'nodoshlar bular. Noiloj qo'rqib, yayov yurib. Ravish birinchisi, ikkinchisi ravishdosh bilan kelyapti. Ravishdosh shakllari bir fe'lni ikkinchi fe'lga bo'lmaydi va holli so'z birikmasini yuzaga keltiradi. Holli so'z birikmasi haqida hali gaplashamiz. Sizlar bilan holli so'z birikmasi bu tobe qismi hol bo'lib kelsa bo'ldi. Holli so'z birikmasi deyiladi, ya'ni birinchi qismi. Kulib aytdi mana, birinchi qismi hol bo'lib kelyapti. So'z birikmasida doimo ikkita qism bo'ladi. Hokim. Bu hokim, bu tobe. Birinchi ko'pincha tobe qismi keladi. Mana shu tobe qism qaysi gap bo'lagiga bo'lib kelishidan kelsa, bu o'sha naqa bo'ladi. Ega bo'lib kelmaydi. Endi men buni ega deb xato yozdim. Ega bo'lib kelmaydi. Aniqlovchi, to'ldiruvchi hol bo'ladi. Aniqlovchi bo'lib kelsa, aniqlovchi so'z birikmasi deyiladi. To'ldiruvchi bo'lib kelsa, to'ldiruvchi so'z birikmasi deyiladi. Hol bo'lib kelsa, holli so'z birikmasi deyiladi. Demak, birinchi qism kulib aytdi, birinchi qism kulib so'zi. Demak, bu hol, kulib qaytarsa aytdi, kulib hol bo'lib kelyapti. Demak, bu holli birikma hisoblanadi. Kulib aytdi, bu ham holli birikma. O'tirib aytdi, holli birikma. Yon boshlab aytdi, holli birikma. Yig'lab aytdi, holli birikma. To'liq holli birikma. Ravishdosh har doim holli birikma bo'lib kelar, eslaringizdan chiqmasin. Ravishdoshga bib A, Y shakllarini ko'proq harakatning holatini bildirish uchun qo'shamiz. Ba'zan paytini ham bildiradi. Sevinib aytdi holati, kechikib keldi payti, qo'rqib kelmadi, hattoki sababini ham ifodalab kelyapti. Nima sababdan kelmadi? Qo'rqib, qo'rqqanligi uchun. Nima sabab, qay holatda aytdi? Sevingan holatda. Qachon keldi? Kech qolib keldi, kechikib keldi. Ravishdoshning gancha shakli mavjud. Gancha shakllari harakatning holati, tarzini ifodalaydi. Hayron qolgancha, qay holatda? Hayron qolgancha so'radi. Ko'zini tog'larga tikkancha jim qoldi, tikkancha. Qancha qo'ydi. Endi gach bilan guncha shakli ham mavjud. Gach harakat tugagandan keyin sodir bo'ladi, guncha o'sha harakat tugashidan oldin bo'ladi. Misol uchun quyosh chiqquncha, quyosh chiqquncha yo'lga chiqamiz. Quyosh chiqquncha, ya'ni chiqishidan oldin biz yo'lga chiqamiz degan. Quyosh chiqqach desa esa chiqqandan keyin yo'lga chiqamiz degan. Ikkalasi ham paytni bildiradi. Ravishdosh usul qo'chib qo'shimcha ekanligini bilinglar. Bib, ayi, gancha, keyin gash, guncha. Dars tugagach yotoqxonaga jo'naymiz. Yerni ekkach sug'oramiz. Mana shunaqa ko'rinish. Keyin ravishdoshning gani shakli mavjud. Bu harakat holatining maqsadini ifodalaydi. Maqsad ravishdoshi deyiladi. O'quvchilar bularni hammasini yodlaysizlar. Maqsad ma'nosi gani, kani, qani bilan ifodalanadi. Faqat qolganlari bilan ifodalanmaydi. Qolgan ma'noni bildirmaydi gani, kani, qani. Gach, qach, qach. Sabab ma'nosi.
bildirib kelishi mumkin ekan. O'qimagach talaba bo'lolmaydi desa, nima sababdan o'qimagach? Payt, quyosh chiqqach yo'lga chiqamiz. Bildirib keladi, qolganlarni emas. Guncha kuncha quncha. Guncha payt ma'nosini. Quyosh chiqquncha yo'lga chiqamiz desa, paytni bildiradi. U tutaqquncha qo'ydi, ya'ni u holat tugab qolguncha baqirdi desa, daraja miqdorini qay darajada degan ma'noni bildirib keladi. Bi sabab ma'nosini boya aytdik, qo'rqib gapirmadi, payt ma'nosini kechikib keldik, holat ma'nosini sevinib aytdi dedik. Gancha qancha qancha holat ma'nosi tik turgancha so'zlar desa holat ma'nosini bu ham xuddi mana bu qunchaga o'xshab tutaq qancha yana holdan toy gancha gancha bilan deb qo'llash mumkin ifodalab keladi. Ravish do'stlar otga bog'lanmaydi, bu aytilgan. Otlashmaydi ham, turlanmaydi ham. Endi otga bog'lanmagandan keyin, otlashmagandan keyin albatta turlanmaydi. Sifatdosh otlashadi. Chunki sifat otlashadi. Ravish ham otlashadi, lekin ravishdosh otlashmaydi. Shuni ham eslaringizdan chiqarmanglar. Ravishdosh otlashmaydi. Ravishlarning faqat bib ayi qo'shimchasi shakli tushlanadi. Tushlangan paytda bu ravishdosh emas. Zamon qo'shimchasi bilan ravishdosh bo'lishi uchun undan keyin shaxson qo'shimchasi kelmasligi kerak. Hech qachon shaxson qo'shimchasi keldimi u ravishdosh emas. Kulibman, kulibsan, aytibman, aytibsan desa o'tgan zamon qo'shimchasi bilan. Kulib gapirdi desa ravishdosh bo'ladi. Mana o'qibman. Mana bu yerda o'qib b o'tgan zamon qo'shimchasi. Chunki undan keyin shaxs son kelyapti. O'qib javob berdi desa qay holatda javob berdi? O'qib javob berdi desa ravishdosh bilan. Ravishdosh doimo fe'ldan fe'lni aniqlab keladi va u hech qanaqa shaxs son qo'shimchasini olmaydi. Shu narsani esingizdan chiqarmang. Sof fe'l shakli. O'zi mana bir kuplet narsalar bu. Fe'lning fe'l kesimga xoslangan shakli sof fe'l deyiladi. Sof fe'l faqat va faqat faqat kesim bo'lib keladi. Boshqa gap bo'lagi bo'lmaydi sof fe'l. Sof fe'llarning maxsus qo'shimchasi mavjud emas. Boya aytgandim, tur, bor, kel, bularga zamon va shaxson qo'shimchasi qo'shilgani bilan ham baribir qoladi. Chunki bularga fe'lning vazifador shaklini o'zgartiradigan qo'shimcha qo'shilmasa bo'ldi. Havo sovidi. Havo sovigan desa bo'lmaydi. Havo sovidi. Havo sovigan desa ham bo'lishi mumkin agar zamon bo'lsa. Sovigan havo desa bo'lmaydi. Shuni ham bilib qo'ying. Qor yog'moqda. Sofi. Kelsin, mayl qo'shimchasi qo'shilsa ham farq yo'q. Sof fe'lligicha qoladi. Mayl nisbat qo'shimchasi, bo'lishli bo'lishsizlik qo'shimchasi sof fe'lni o'zgartira olmaydi, sof fe'lligicha qoladi. Faqat sifatdosh ravishdosh harakat nomi qo'shimchasi qo'shilsagina sof fe'l o'zgaradi. Fe'llarning tuzilishiga ko'ra turlari. Fe'llarning vazifa shakllarini tushundingizlarmi hammasini? Fe'llarning tuzilishiga turlari. Sodda fe'llar birgina asosdan tashkil topgan. Barcha mustaqil so'zlarimizning barchasi birgina asosdan tashkil topsa, u sodda so'z hisoblanadi. Sodda fe'llar ikkiga bo'linadi o'z o'rnida sodda tub, sodda yasama fe'llarga bo'linadi. Demak, bularning bir-biriga o'xshash va farqli tomonlari bor. Birgina asosdan iborat bo'lgan fe'llar sodda tub fe'llar deyiladi. Birgina asosdan iborat bo'lgan fe'llar sodda yasama fe'llar ham hisoblanadi. Demak,
Unga ikkita asos bo'lmasa bo'ldi. Bu sodda, sunna. Tarkibida shakl soch qo'shimchasi bo'lishi mumkin har ikkalasini ham. Misol uchun o'qi madi, mana o'qi madi desam ma lug'aviy shakl soch qo'shimcha o'qi ma. Bu soda tub fe'l lug'aviy endi ish la oz ish la ma de endi e'tibor beramiz. O'qimadida ma lug'aviy shakl yasaydi. Di sintaktik shakl yasaydi. Shakl yasaydigan qo'shimchalar. Demak, sodda tub fe'l tarkibida qatnashar ekan. Sodda yasaman tarkibi bu so'z yasovchi bu. Sodda yasaman bo'lishining sababi ham shunda. Sodda yasaman so'zining tarkibida so'z yasovchi qo'shimcha bo'ladi. Ana endi bu ma va di ikkalasi bittasi lug'aviy, bittasi sintaktik, ikkalasi shakl yasovchi. Demak, sodda tubni ham, sodda yasamani ham tarkibida shakl yasovchi qo'shimcha bo'ladi. Tushunarlimi? Sizlar tushunsangiz ham, tushunmasangiz ham, jim o'tirasizlar, mayli. Jim o'tirgan odam ko'p narsani biladi deylar. Xo'sh, tarkibida fe'l yasovchi qo'shimchasi bo'lmaydi. Sodda tub fe'limizni tarkibida qo'shimchasi yo'q, mana. Lekin sodda yasama fe'lin tarkibida albatta fe'l yasovchi qo'shimcha bo'lishi shart. Kerak. Mana. Bu sodda yasama. Bo'lmasa bo'lmaydi. Bu iloji yo'q. Mana shu qo'shimchasi, ya'ni so'z yasovchi qo'shimcha borligi uchun ham bular sodda tub, sodda yasamaga bo'lingan. Agar so'z yasovchi qo'shimcha qatnashmaganda edi, shunaqa narsa xuddi shakl yasovchiga o'xshab ikkalasiga ham qo'shilib ketganda edi, bular sodda tub, sodda yasamaga bo'linmasdi. Xuddi sifat son bilan olmosh kabi sodda fe'llar deyilardi ketardi. Tamom. Sodda yasama, sodda tub o'tirmas, boshini og'ritib. Aynan fe'l yasovchi qo'shimcha mavjudligi uchun ham bular bo'lingan. Asosi hamisha fe'l bo'ladi. Sodda tub so'zning qaysi so'z turkumidan bo'lishidan qat'iy nazar. Sodda tub ot bo'ladimi, sodda tub sifat bo'ladimi, sodda tub sonmi, sodda tub olmoshmi, sodda tub ravishmi? Endi son bilan olmoshlar o'zi sodda. Sodda tub ravishmi, sodda tub fe'lmi? Qaysi so'z turkumi bo'lishidan qat'iy nazar, o'sha so'z turkumida bo'ladi asosi hamisha. Lekin fe'lda yana bitta narsa, fe'lda asosi hech qachon fe'l bo'lmaydi. Boshqa so'z turkumi esa, mana otdan yasaladi. Qizar desa sifatdan yasaladi. Ko'paydi desa olmoshdan yasaladi. Ikkilandi, ko'paydi desa ravishdan yasaladi. Sizlar, senlar desa, sen sizlar desa olmoshdan yasaladi. Ikkilan desa sondan yasaladi. Demak, barchasidan yasaladi, faqat fe'lni o'zidan yasalmaydi. Sifatdan sifat yasaladi, otdan ot yasaladi. Ravishdan ham ravish yasaladi, lekin fe'ldan fe'l yasalmaydi. Fe'lni bu oltin qoidasi desa ham mubolag'a bo'lmaydi. Fe'ldan hech qachon fe'l yasalmaydi. Shuni esdan chiqarmang. Ishqala, chayqala, surga, surgala degan so'zlar yasalmagan hech qaysi biri. Bu misollari o'zlaringiz ko'rib olasizlar, bitta misol bilan tushuntirdim. Bular tarkibida hammasida so'z yasovchi qo'shimcha mavjud. Farq shunda.
Ha, bunlar da hamasi sintaktik. Yok ki lugavi. Borki yok ki sintaktik, yok ki lugavi. Soda tüp fiilinin asosu halatı hareket halatına yatadı. Soda yasama fiiller ise asos halatı ifadelenmeyedi. Tüpa doğru. Asos halatı boşka söz türkümü bir gelişim mümkün. Kışma fiiller. Kışma fiiller, hukukçular şimdi sal noz göylerine kili yapımız. Benimce kimi derste devam ettirsek girer bana bu kısmını. Çünkü sizlerin yaxşı düşünüşleri talep ettiler bu mavzunu. Kışma fiiller iki asostan təşkil topgan bölgede. Demek fiil doyum iki ta asostan təşkil topar. İkinci kısmı doimo fiil bo'ladi. Doimo. Birinchi kısmı fiil yoki fiil bo'lmagan so'zlar. Fiil yoki fiil bo'lmagan so'zlar. Dan tashkil topishi mumkin. Endi fe'l bo'lmagan so'zlar plus fe'l shaklidan misol keltiramiz. Ozod birinchi qismi nima? Qaysi so'z turkimi? Birinchi qismi. Sifat. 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 Ikkinchi qismi. Qilmoq. Fe'l. Taklif. Nima? Ot. Qilmoq. Fe'l. Ikkalasi birgalikda nima bo'ladi? Qo'shma fe'l. Qo'shma fe'l. Kelas bir gayda qo'shma fe'l. Chirs nima chirs? Taqlid so'z. Chirs chirs deydi-ku. Taqlid so'z. Et moq. Fe'l. Dod nima dod? Dod. Undov so'z. Undov so'z. Sol moq. Qo'shma fe'l bo'lib ketyapti. Demak, birinchi qismi o'quvchilar e'tibor berayotgan bo'lsalaringiz, fe'l bo'lmagan so'zlar birinchi qismi. Endi birinchi qismi fe'l bo'lgan so'zlarga ham misol aytishimiz kerak, bo'lmasa bular xafa bo'ladi. Xo'sh. Olib kel moq. Olib ber moq. Chiqib kirmoq. Sotib ol moq. Demak, mana shunday bo'ladi. Fe'l bo'lmagan so'zlar plus fe'l qismlik qo'shma fe'llarni yodlash, bilish, topish uncha qiyin ham emas. Chunki bular o'zi mana-manda o'tiradi, aynan. Hurmat qilmoq, nima qilmoq, aziyat chekmoq, nima qilmoq, havas qilmoq, nima qilmoq, norozi bo'lmoq, nima qilmoq, nara tortmoq, nima qilmoq, bular bir bo'lmoq. Bular bilinib turadi o'zi. Bizga ehtiyot bo'lishimiz kerak. Mana bu qismlar. Bu qism sal aldaydi odamni. Sal bu ayyorroq hisoblanadi. Fe'l plus fe'l. Nima uchun bu ayyorroq deydigan savol bo'lsa, chunki fe'l plus fe'l 3 xil narsa bor fe'l plus fe'lda. Birinchisi qo'shma fe'l. Ikkinchisi
kümakçı fiil söz kuşulması degen narsa var. Kısmayan fiil plus fiil biladı. Üçüncüsü raviş doşli. Raviş doşunu hazır öttük. Söz birikması ikala kısmayan fiil biladı. Üçten arsa var. Bana şu üçten arsa kaysı biri iken degen savolunu tokturuşumun köyü uçuyla testte körgen payıttı. Yok ki bunun bir gapta matında körgen payıttı. Bu narsa da köpünce oddi o'quvchimas kerak bo'lsa tajribaliroq o'quvchilar ham chalkashib qoladi. Sizlar bilan keyingi darsda o'tadigan mavzumizda esa aynan mana shu narsani puxta, aniq, konkret, ravon o'rganamiz va bu muammo sizlarda kuzatilmaydi deb umid qilaman. O'rgangandan keyin albatta sizlar yanada chuqurroq tushunasizlar, chuqurroq ajratadigan bo'lasizlar testda, boshqa joyda. Mana shu jadval asosida o'rgataman bemalol. Keyin qiynalmasdan mana bu kimakchi fe'li so'z qo'shilmasi deysizlar, so'z birikmasi deysizlar, mana bu qo'shma fe'l deysizlar. Bu albatta testda har yil fe'lga oid savollar kerak bo'lsa testni 50-60% ni tashkil etadi. Endi fe'lga oid savollar 60-50% ni testni tashkil etadi degani bu kamida o'nta savol fe'l va fe'lga aloqador bo'lgan savollar. Mana shu fe'ldan ko'p tushdimi, demak uning ana bunaqa chalkashtirish oson bo'lgan joylardan ham savol tushadi. Bugungi darsimiz shu yerda o'z nihoyasiga yetadi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Bayramlaringiz bilan yana bir marotaba tabriklayman. Sog' salomat bo'linglar o'quvchilar. Rahmat. O'tgan zamonni bildirib kelishi mumkin, hozirgi va kelasi zamondagi predmetning belgisini bildirib kelishi mumkin. Predmetning o'tgan zamonga xos harakat belgisini ifodalovchi sifatdosh shakli o'tgan zamon sifatdoshi sanaladi. O'tgan zamon sifatdoshi gan qo'shimchasi yordamida hammaga tanish gan. Mana shu gan qo'shimchasi yordamida hosil qilinadi. Misollari o'tgan umr, bo'lgan voqea, chiniqqan bola, kechikkan muhabbat, aytilmagan gap, qaytmagan imkoniyat, ko'karmagan ko'chat, erimagan qor, namiqqan. Q bilan tugasa qan bo'ladi-da. Q bilan tugasa kan bo'ladi, xuddi kelish qo'shimchasiga o'xshab. K qa bo'ladi, yo'q. Asos q undosh bilan tugagan fe'llarga qan shaklida, k bilan tugagan undoshlarga kan shaklida qo'shiladi. Qolgan barcha o'rinda gan, g bilan tugasa ham gan, tuqqan deyishlar mumkin ba'zi birlar. Tuqqan desangiz ham mana tug'ganni. U tuqqan deb yozsangiz xato. Bu xato. Keyin o't o'tgan, o'tgan degan narsa ham o'zi xato. O'tgan kunlar degan asar bor bilasizlar. O'zi aslida o'tgan bo'lish kerak edi. Endi yozuvchi o'sha davr grammatikasi bilan asarga nom bergan, endi u nomni bizga grammatika o'zgarsa ham nom o'zgarmaydi. Xo'sh. Zaharli hayot yoxud ish qurbonlari degan asar bor, yoxud yoki desa bo'ladi tushadi. Yoxudligicha qolgan, to'g'ri. Buni yoki desangiz asar o'zi umuman o'zgarib ketadi. Hozirgi zamon sifatdosh, o'tgan zamon oson, bitta gap. Hozirgi zamon bu ham oson. O'sha predmetning hozirgi zamonga xos bo'lgan harakat belgisi. Bu sal ilmiyroq. Ya'ni predmetni hozirgi zamondagi belgisini bildiradi. Bu belgi harakat asosida vujudga kelgan bo'lishi kerak. Mana qo'shimchasi. Yotgan, ayotgan. Bu qo'shimchalarni yodlash qiyin emas, o'zi
hayotda juda ham ko'p qo'llaysizlar. Mana yog'ayotgan qor, esayotgan shamol, o'qiyotgan qiz. Mana o'qiyotgan qiz desa, hozir ayni momentda o'qiyapti u kitobni. O'qiyapti. Qiz o'qiyapti. Mana qaysi qiz desa, o'qiyotgan qiz deysiz keyin. Yig'layotgan bola, bola yig'layapti. Demak, bu nutq aytilayotgan momentda sodir bo'lgan predmetning belgisi. Bu 1 soatdan keyin yig'lama yig'idan to'xtaydi, baribir 10-15 minut yig'lashi mumkin. Yig'idan to'xtagandan keyin u belgisi o'zgaradi. Keyin yig'lagan bola bular, o'tgan zamonga qoladi-da. Yoki 10-15 minutdan keyin yig'lasa, uni ham aytamiz o'zi. Yurayotgan mashina, bu ayni vaqtda yuryapti. Kuylayotgan hofiz, hozir tuyda. Xo'sh, kelasi zamon sifatdoshi. Predmetning kelasi zamonga xos harakat belgisini ifodalovchi sifatdosh kelasi zamon deyiladi. Yidigan, adigan, ar qo'shimchalari orqali hosil qilinadi. Mana bu ar ham ko'proq tanish. Endi mana o'qiydigan bola kelasi zamonda o'qiydi. Hozir o'qigan, o'tgan zamonda bo'lsa o'qigan bola bo'lardi. Hozirgi zamonda bo'lsa o'qiyotgan bola bo'lardi. Kelasi zamonda endi o'qiydi. O'qiydigan bola. Boradigan yo'l. Boradigan joy. Endi boriladi. Nutq aytilayotgan momentdan keyin sodir bo'ladi. Bu olinadigan ko'ylak. Hali ko'ylak olingani yo'q, endi olinadigan ko'ylak. Mana shu ifodalanishlar bu mana shu ma'lum bir vaqt oralig'ida o'zgaradigan belgi hisoblanadi. Buni faqat sifat deb ifodalaydi. Sifat emas, sifat bu doimiy belgi ifodalaydi. Vichi uvchi degan qo'shimcha ham hosil qilinishi mumkin ekan. Sifatdosh shakllari bo'lib kelishi mumkin ekan. Ishlovchi, odam, boruvchi, mehmonlar, o'quvchi, gazeta o'quvchi chollar, uyg'onuvchi bog'lar, pishqiruvchi to'lqinlar, suzuvchi daralar, gapiruvchi qo'g'irchoqlar. Savollar yo'qmi sifatdoshdan? Mayli, tugataylik. Sifatdoshning bo'lishsizlik shakli ma qo'shimchasi yordamida hosil qilinadi. Bu ar qo'shimchasiga qo'shilish natijasida hosil qilinadi. Borar, bormas. Aytar, aytmas. Mana shu ma qo'shilib ardagi qanaqadir tovush o'zgarishi bo'lgan, bu hali olimlar tomonidan aniq aytilmagan, tilshunoslar tomonidan masda fonetik hodisa mavjud. Ma bo'lishsizlik qo'shilib a tushib, ardagi a tushib r sga o'zgarganmi yoki bu yerda madagi a tushib r sga o'zgarib qo'shilganmi a endi ar bilmayman. Lekin tovush o'zgarishi bor. Mas degan sifat yozuvchi qo'shimcha ham bor, lekin vch uch degan ot yozuvchi qo'shimcha ham bor. Bularni ham bilish kerak. Quyidagilar ham fe'lning sifatdosh shakllari sanaladi. Ajak, borajak manzil. Yozilajak she'r, gusi, bular endi gusi, bular eski qolib ketdi, bular bilan bosh qotirish uncha to'g'ri emas. Savollar bormi o'quvchilar? Mana shu sifatdosh harakat nomigacha. Alo. Tushundik. Savol yo'q. Tushunami? Lekin manda savol bor. Xo'sh. Sizlar so'rashingiz kerak edi. Bu vch uch mana bu yerda o'quvchi deyapti. O'quvchi ot emasmi? Buni biz sifatdosh deb qachon olamiz? Qachon bu ot bo'ladi degan savol bo'lishi mumkin edi sizlarda. Yoki
degan so'zni otga juda yaqin. Bunaqa savol paydo bo'lganda men javob bergan bo'lardim. Agar mana shu ot bo'lsa, undan keyin ot kelmaydi, aniqlab kelmaydi, biror narsani aniqlab kelmaydi. Qanday so'roqqa javob bermaydi? Birikma ot bilan birikma hosil qilmaydi. Ishlovchilar Rossiyaga ketdi yoki ishga ketdi desa, ishlovchilar bu yerda ot, absolyut ot. Ishlovchi odamlar desa, endi bu yerda o'ylab ko'rish kerak. Yoki o'quvchilar bugun darsga kelmadi desa, o'quvchi absolyut ot. O'quvchi. Lekin o'quvchi chollar, o'quvchi yoshlar, o'quvchi ayollar, shunaqa nimandir o'quvchi, gazeta o'quvchi, kitob o'quvchi deb o'qiydigan ma'nosi bilan almashtirib biladigan aniqlovchi bo'lib keladigan bo'lsa, ya'ni undan keyin ot kelsa biror bir, o'sha aniqlab kelgan ot. U paytda sifatdosh bo'ladi. Keyin sizlardan yana bitta savol bo'lish kerak edi. Bu ko'pchilikda bo'lgan savol, lekin sizlar bermadingizlar nimadir. Gan sifatdosh bilan sifatdosh bilan gan o'tgan zamonni qanday farqlaymiz? Yo sizlar bilasizlarmi buni? Gan sifatdosh bilan gan zamonmi? Aha. Xo'p. Nimadan keyin gan sifatdoshdan keyin ot keladi. Nima zamondan keyin hech narsa kelmaydi. To'g'ri. Gan yuradigan bola, yuradigan bola, gapiradigan bola bo'lsa otga bog'lanib kelyapti. Gapirgan bo'lsa fe'l bo'ladi bu yerda. Bola gapirgan. U odam meni ko'rgan. Bu yerda nima? Zamon. U men ko'r gan odam. Bu yerda nima? Sifatdosh. U odam meni ko'rgan, u meni ko'rgan odam. Demak, mana shunday farqlasa bo'ladi. Demak, undan keyin qanday odam deb so'rov berilsa, sifatdosh bo'ladi. Zamon ma'nosi. Endi zamon ma'nosi bo'lsa, birinchi, ikkinchi shaxsda bular ko'rgan, man, ko'rgan, san bo'lib kelibdilar. Lekin mana bu yerda u narsani ololmaydi, tushuna olmaydi. Zamon bo'lsa, shaxs son qo'shimchasidan tushlanib biladi. Sifatdosh bo'lsa, u narsani amalga oshira olmaydi. Agar u narsani amalga oshirsa, u sifatdosh emas. Xo'sh, fe'lning navbatdagi vazifa shakli ravishdosh shakli. Demak, fe'lni harakat nomisi nima edi? Otga qoslangan edi. Fe'lni sifatdoshi sifatga qoslangan edi. Fe'lning ravishdoshi endi nimaga qoslanadi? Bu ham xuddi ravishga o'xshab, ravishning 70-80-90%gacha vazifasini bajaradi, albatta 100% emas. 100% bajara olmaydi. Fe'lning ravishga bu ham nima deydi? Padargenal ravishda bu ham. Fe'lning ravishga qo'shilgan shakli ravishdoshlar. Ravishdosh ravish kabi harakat holatining belgisini. Ravish ham odatda harakat holatining belgisini bildirar edi. Misol uchun ko'p gapirmoq. Ko'p gapirmoq endi bitta ravishdosh qo'yinglar, gapirmoqqa bog'lanadi ekan. Shoshib ko'pirib gapirmoq. Ha? Ko'pirib gapirmoq.
Mayda. Shoshib gapirmoq desak, chiroyliroq bo'ladi. Shoshib gapirmoq. Demak, ravish fe'lga bog'lana oldimi? Ravish absolyutni bog'lana oladi. O'zi ravishni qoidasi shu. Uni vazifasi shu o'zi. Asosiy vazifasi. Shu ishni qilish uchun yaralgan ravish. Shoshib ravish desam, albatta asosiy vazifasi fe'lga bo'lan. Fe'l ravish to shakl fe'lga bo'lan. Fe'lga bo'langanda ham faqat fe'lga bo'lan. Ravish kabi endi fe'lga bo'langandan keyin ravish kabi so'roqni oladi, ravish kabi hol bo'lib keladi. Mana ko'p hol qay darajada shoshib qay tarzda hol. Ikkalasi ham hol, umuman olganda hol bo'lib keladi. Endi ravish bilan fe'lni ozgina farqi xuddi sifat bilan sifatlashda harakatning ham ravish predmetning ham belgisini bildirib biladi. Misol uchun ko'p gapirmoq ko'p odam. Shuni odam degan so'zni qo'ysak, odamni ham aniqlab kelib biladimi ravish? Ko'p degan ravish. Endi shu yerda shoshib odam deb biladimi? Yo'q. Bo'lmaydi. Demak, xuddi sifatdosh faqat otni aniqlaganiga o'xshab, ravishdosh faqat fe'lni aniqlaydi. Sifatdosh sifatni o'ziga xos bo'lgan vazifasini bajaradi. Ravish do'sham ravishni o'ziga xos bo'lgan vazifasini bajaradi. Ravish do'shni o'ziga xos bo'lgan vazifasi bu fe'lni aniqlash. Ravish do'sh bu yerda o'zi otni aniqlab keldimi, u sifatni ishini qilyapti. Ravish do'sham sifatni ishini qilyapti. Sifat ham o'ziga xos bo'lgan vazifasi bu otni, predmetni aniqlash va bu o'ziga xos bo'lgan vazifani gina sifat do'sh qiladi. Sifatni ham o'ziga xos bo'lmagan vazifasi bu fe'lni ham aniqlab kela biladi ravishga o'xshab. Bu ravishga xos bo'lgan vazifasi sifatni. Sifat bilan ravish o'zi bir-biriga o'xshaydi, lekin sifat ko'pincha predmetni bildirib keladi, ravish ko'pincha harakatni belgisini bildirib keladi. Shuning uchun bular ravish va sifat. Endi ravish do'sh ravish harakatni ko'pincha belgisini bildirgandan keyin ravish do'sh ham absolyutni mutlaqo harakatni belgisini bildiradi. Qadar genalda bu. Sifat bo'lsa ham xuddi shunday. Endi fe'lga ham otga ham bo'linadi dedik. Faqat fe'lga bo'linadi dedik. Qo'shimchasidan ma'nosini anglashiladi. Bo'lishli bo'lishli shakli bor. Shoshib, shoshmay. Shoshib gapirdi, shoshmay gapirdi. Ravish do'shning bo'lishsizlik shakli mavjud. Ravish kech. Ravish do'sh kechikib. Kech keldi, kechikib keldi yoki kechikmay keldi deb bilamiz. Tez bordi, shoshib bordi. Demak, bu yerda harakatning belgisini bildirib kelyapti. Mayli, qolganlar zo'rg'a qiynalib, bir-biriga ma'nodoshlar bular. Noiloj qo'rqib, yayov yurib, ravish birinchisi, ikkinchisi ravish do'sh bilan kelyapti. Ravish do'sh shakllari bir fe'lni ikkinchi fe'lga bog'laydi va holli so'z birikmasini yuzaga keltiradi. Holli so'z birikmasi haqida hali gaplashamiz. Sizlar bilan holli so'z birikmasi bu tobe qismi hol bo'lib kelsa bo'ldi. Holli so'z birikmasi deyiladi, ya'ni birinchi qismi. Kulib aytdi mana birinchi qismi hol bo'lib kelyapti. So'z birikmasida doimo ikkita qism bo'ladi. Hokim. Bu hokim, bu tobe. Birinchi ko'pincha tobe qismi keladi. Mana shu tobe qism qaysi gap bo'lagiga bo'lib kelishidan kelsa, bu o'sha naqa bo'ladi. Ega bo'lib kelmaydi. Endi men buni ega deb xato yozdim. Ega bo'lib kelmaydi. Aniqlovchi, to'ldiruvchi hol bo'ladi. Aniqlovchi bo'lib kelsa aniqlovchilik so'z birikmasi deyiladi. To'ldiruvchi bo'lib kelsa to'ldiruvchilik so'z birikmasi deyiladi. Hol bo'lib kelsa holli so'z birikmasi deyiladi. Demak, birinchi qism kulib aytida birinchi qism kulib so'zi. Demak, bu
Hol, klub, qay tarzda aytdi? Klub hol bo'lib kelyapti, demak bu holli birikma hisoblanadi. Turib aytdi, bu ham holli birikma. O'tirib aytdi, holli birikma. Yon boshlab aytdi, holli birikma. Yig'lab aytdi, holli birikma. To'liq holli birikma. Ravish tosh har doim holli birikma bo'lib keladi, eslaringizdan chiqmasin. Ravish toshga bib. A, y shakllarini ko'proq harakatning holatini bildirish uchun qo'shamiz. Ba'zan paytini ham bildiradi. Sevinib aytdi holati, kechikib keldi payti, qo'rqib kelmadi, hattoki sababini ham ifodalab kelyapti. Nima sababdan kelmadi? Qo'rqib, qo'rqqanligi uchun. Nima sabab qay holatda aytdi? Sevingan holatda. Qachon keldi? Kech qolib keldi, kechikib keldi. Ravish toshning gancha shakli mavjud. Gancha shakllari harakatning holati, tarzini ifodalaydi. Hayron qolgancha, qay holatda hayron qolgancha so'radi. Ko'zini tog'larga tikkancha jim qoldi, tikkancha. Tutaqqancha qo'ydi. Endi gach bilan guncha shakli ham mavjud. Gach harakat tugagandan keyin sodir bo'ladi. Guncha o'sha harakat tugashidan oldin bo'ladi. Misol uchun quyosh chiqquncha, quyosh chiqquncha yo'lga chiqamiz. Quyosh chiqquncha, ya'ni chiqishidan oldin biz yo'lga chiqamiz degani. Quyosh chiqqach desa esa chiqqandan keyin yo'lga chiqamiz degani. Ikkalasi ham paytni bildiradi. Ravish tosh usul qo'chib qo'shimcha ekanligini bilinglar. Beib, aye, gancha, keyin gash, guncha. Dars tugagach yotoqxonaga jo'naymiz. Yerni ekkach sug'oramiz. Mana shunaqa ko'rinish. Keyin ravish toshning gani shakli mavjud. Bu harakat holatining maqsadini ifodalaydi. Maqsad ravish toshi deyiladi. O'quvchilar bularni hammasini yodlaysizlar. Maqsad ma'nosi gani, kani, qani bilan ifodalanadi. Faqat qolganlari bilan ifodalanmaydi. Qolgan ma'no bildirmaydi gani, kani, qani. Gach, kach, qach. Sabab ma'nosi bildirib kelishi mumkin ekan. O'qimagach talaba bo'lolmaydi desa, nima sababdan o'qimagach? Payt quyosh chiqqach yo'lga chiqamiz. Bildirib keladi, qolganlarni emas. Guncha kuncha quncha. Guncha payt ma'nosini. Quyosh chiqquncha yo'lga chiqamiz desa, paytni bildiradi. U tutaqquncha qo'ydi, ya'ni u holat tugab qolguncha baqirdi desa, daraja miqdorini qay darajada degan ma'noni bildirib keladi. Bib sabab ma'nosini boya aytdik, qo'rqib gapirmadi. Payt ma'nosini kechikib keldik. Holat ma'nosini sevinib aytdi dedik. Gancha qancha qancha. Holat ma'nosi tik turgancha so'zlar desa holat ma'nosini. Bu ham xuddi mana bu qunchaga o'xshab tutaq qancha yana holdan to'ygancha gancha bilan deb qo'llash mumkin ifodalab keladi. Ravish toshlar otga bog'lanmaydi, bu aytilgan. Otlashmaydi ham, turlanmaydi ham. Endi otga bog'lanmagandan keyin, otlashmagandan keyin albatta turlanmaydi. Sifatdosh otlashadi. Chunki sifat otlashadi. Ravish ham otlashadi, lekin ravishdosh otlashmaydi. Shuni ham eslaringizdan chiqarmanglar. Ravishdosh otlashmaydi. Ravishlarning faqat bib, ayi qo'shimchasi shakli tushlanadi. Tushlangan paytda bu ravishdosh emas, zamon qo'shimchasi bilan ravishdosh bo'lishi uchun undan keyin shaxson qo'shimchasi kelmasligi kerak. Hech qachon.
Şans son koşum çağısı. Kildim mi uğra uçtuş? İmaz. Kulüp man, kulüp san, aytıp man, aytıp san dese ötken zaman koşum çağısı bile. Kulüp yapırdı dese rabiştoş bile. Bana ökıp man, bana bir de ökıp be ötken zaman koşum çağısı. Çünkü onların şahs son kili yaptı. Ökıp cevap verdi deyse, kayholatta cevap verdi. Ökıp cevap verdi deyse, ravishdosh bile. Ravishdosh doyma fiilden, fiilini anıqlap kiladi ve o çıxanaqa şahs son kuşumçasını olmaydı. Şundan sonra istazdan çıxarmaydı. Sof fiil şakli. Uyuzu ana bir kuplet nasıl olacak da bu? Fiilinin fiil kesimge xoslangan şakli sof fiil ile. Sof fiil fakat ve fakat, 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 fakat ve fakat kesim bu kule. Boşka gap bulagi bo'lmaydi sof fiil. Sof fiillarning maxsus qo'shimchasi mavjud emas. Boya aytgandim, tur, bor, kel, bularga zamon va shaxs son qo'shimchasi qo'shilgani bilan ham baribir qoladi. Chunki bularga fe'lning vazifador shaklini o'zgartiradigan qo'shimcha qo'shilmasa bo'ldi. Havo sovudi. Havo sovigan desa bo'lmaydi. Havo sovudi. Havo sovigan desa ham bo'lishi mumkin agar zamon bo'lsa. Sovigan havo desa bo'lmaydi. Shuni ham bilib qo'ying. Qor yog'moqda. Sof fe'l. Kelsin, mayl qo'shimchasi qo'shilsa ham farq yo'q. Sof fe'lligicha qoladi. Mayl nisbat qo'shimchasi, bo'lishli bo'lishsizlik qo'shimchasi sof fe'lni o'zgartira olmaydi. Sof fe'lligicha qoladi. Faqat sifatdosh ravishdosh harakat nomi qo'shimchasi qo'shilsagina sof fe'l o'zgaradi. Fe'llarning tuzilishiga ko'ra turlari. Fe'llarning vazifa shakllarini tushundingizlarmi hammasini? Fe'llarning tuzilishiga turlari. Sodda fe'llar birgina asosdan tashkil topgan. Barcha mustaqil so'zlarimiz barchasi birgina asosdan tashkil topsa u sodda so'z hisoblanadi. Sodda fe'llar ikkiga bo'linadi o'z o'rnida. Sodda tub, sodda yasama fe'llarga bo'linadi. Demak, bularning bir-biriga o'xshash va farqli tomonlari bor. Birgina asosdan iborat bo'lgan fe'llar sodda tub fe'llar deyiladi. Birgina asosdan. Birgina asosdan iborat bo'lgan fe'llar sodda yasama fe'llar ham hisoblanadi. Demak, unga ikkita asos bo'lmasa bo'ldi. U sodda hisoblanadi. Tarkibda shakl sochi qo'shimchasi bo'lishi mumkin har ikkalasini ham. Misol uchun o'qi madi, mana o'qi madi desam ma lug'aviy shakl sochi qo'shimcha o'qi ma. Bu soda tub fe'l lug'aviy. Endi ish la oz. Ish la ma de. Endi e'tibor beramiz. O'qimadida ma lug'aviy shakl yasaydi. Di sintaktik shakl yasaydi. Shakl yasaydigan qo'shimchalar. Demak, sodda tub fe'l tarkibida qatnashar ekan. Sodda yasaman tarkibi bu so'z yasovchi bu. Sodda yasaman bo'lishining sababi ham shunda. Sodda yasaman so'zining tarkibida so'z yasovchi qo'shimcha bo'ladi. Ana endi bu ma va di ikkalasi bittasi lug'aviy, bittasi sintaktik, ikkalasi shakl yasovchi. Demak, sodda tubni ham, sodda yasamani ham tarkibida shakl yasovchi qo'shimcha bo'ladi. Tushunarlimi?
Mesela düşünselerden, düşünmeselerden cim müdürasından mayalı. Cim müdürden odam köyüp nasıl bulat değilim. Hiç. Tarkibi de fiilye soru çıkışmacası bölmeye. Soda tüp fiilimizin tarkibi de çıkışmacası yok bana. Aleyken soda yasama fiilin tarkibi de albatta fiilye soru çıkışmacası bölüşü şart. Kirak. Mana. Bu. Bu soda yasama. Bölmezse bölmeye. Bu silocu yok. Mana şu kuşumçası, yani sözde soçu kuşumça borlu güçlüğün bunlar soda tutup, soda yasamaya bölünüyor. Eğer sözde soçu kuşumça katlaşmadan değildi, şuna kanalsa, kuddu şakya soçu yoksa bir kere azıgen kuşulup gitken deydi, bunlar soda tutup, soda yasamaya bölünmezdi. Kuddu sıfat, son bulan olmuş gibi soda fiillerde ileride kitardı. Tamam, soda yasama, soda tutup yutulmazdı, boşuna olurdu. Aynen fiil esas çıkış için mevcutluğu için ham bunlar bölüngen. Asosu hemişe fiil bölüldü. Soda tüp sözünün kaysi söz türkümünden bölüşünden kat'i nazar. Soda tüp ot bölüldü mü? Soda tüp sıfat bölüldü mü? Soda tüp son mu? Soda tüp olmuş mu? Soda tüp raviş mi? Şimdi son bulan olmuşlar yüzü soda. Soda tüp raviş mi? Soda tüp fiil mi? Kaç söz türkümü bölüşten katılırsak, 3 söz türkümü de bölüldü, asosu, hemişe. Lekin fiil de yine bir tanesi, fiil de asosu hiç kaçan fiil bölmeyin. Boşka söz türkümü deyse, ot deyseler, kızar deyse sıfat deyseler, küpeye deyse olmuş deyseler, ikkilendi, küpeye deyse raviş deyseler, sizler, senler deyse, sen sıra deyse, olmuş deyizlerdi. İkkilen deyse son deyizlerdi. Demek barçası deyizler fakat fiilini yüzden yasalmaydı. Sıfattan sıfat deyizlerdi. Ottan ot deyizlerdi. Raviş'ten hem raviş yasalardı. Lekin fiilden fiil yasalmaydı. Fiilini bu oltun koydu askisiyem bu bolağa büyümeydi. Fiilden hiç kaçan fiil yasalmıyor. Şunu istersen çıkarmayın. İşkala, çaykala, surga, surgala degen sözler yasalmıyor hiç kaçan fiil. Bu misalları, özleri kürüp olasın ama bitti misalları düşündürdüm. Bulan tarkibi de hamasta sözde soru çıkışımca mavcud. Farkı şunda. Ha, bunlar da hamasi sintaktik. Yoki lugavi. Borti yoki sintaktik yoki lugavi. Soda tüp fiilinin asosu holatda harakat holatdan yaratadi. Soda yasama fiiller ise asos holatda ifodalanmaydi. Tüpa doğru. Asos holatda boshqa söz turkumi bo'lib kelishi mumkin. Qo'shma fiiller. Qo'shma fiiller o'quvchilar endi sal nozik joylarga kelyapmiz. Manimcha keyingi darsda davom ettirsak kerak mana bu qismini chunki sizlarni yaxshi tushunishlaringiz talab etiladi bu mavzuni. Qo'shma fe'llar ikki asosdan tashkil topgan bo'ladi. Demak, fe'l doim ikkita asosdan tashkil topadi. Ikkinchi qismi doimo fe'l bo'ladi, doimo. Birinchi qismi fe'l yoki fe'l bo'lmagan so'zlar. Fe'l yoki fe'l bo'lmagan so'zlar. Dan tashkil topishi mumkin. Endi fe'l bo'lmagan so'zlar plus fe'l shaklidan misol keltiramiz. Ozod birinchi qismi nima? Qaysi so'z turkimi? Birinchi qismi. Sifat.
Sıfat. Sıfat. İkinci kısmı kılmak. Fiil. Fiil. Taklif. Neme, ot. Kılmak. Fiil. İkkalası birgelikte. Numa birada. Kuşma fiil. Kuşma fiil. İkkalası birgelikte kuşma fiil. Çırs. Numa çırs. Taklit söz. Çırs çırs dedi ki. Taklit söz. Et mok. Fiil. Dod. Numa dod. Dod. Undosuz. Solmol. Qo'shma fe'l bo'lib ketyapti. Demak, birinchi qismi o'quvchilar e'tibor berayotgan bo'lsangiz, fe'l bo'lmagan so'zlar. Birinchi qismi. Endi birinchi qismi fe'l bo'lgan so'zlarga ham misol aytishimiz kerak, bo'lmasa bular xafa bo'ladi. Xo'sh. Olib kelmoq. Olib bermoq. Chiqib kirmoq. Sotib olmoq. Demak, mana shunday bo'ladi. Fe'l bo'lmagan so'zlar plus fe'l qismlik qo'shma fe'llarni yodlash, bilish, topish uncha qiyin ham emas. Chunki bular o'zi mana-manda o'tiradi, aynan. Hurmat qilmoq, nima qilmoq, aziyat chekmoq, nima qilmoq, havas qilmoq, nima qilmoq, norozi bo'lmoq, nima qilmoq, nara tortmoq, nima qilmoq, bular bir bo'lmoq, bular bilinib turadi o'zi. Bizga ehtiyot bo'lishimiz kerak. Mana bu qismlar. Bu qism sal aldaydi odamni. Sal bu ayyorroq hisoblanadi. Fe'l plus fe'l. Nima uchun bu ayyorroq deyilgan savol bo'lsa, chunki fe'l plus fe'l 3 xil narsa bor fe'l plus fe'lda. Birinchisi qo'shma fe'l. İkincisi ko'makchi fe'li so'z qo'shilmasi degan narsa bor. Ikkala qismi ham fe'l plus fe'l bo'ladi. Uchinchisi ravishdoshli, ravishdoshni hozir o'tdik. So'z birikmasi ikkala qismi ham fe'l bo'lib keladigan 3ta narsa bor. Mana shu 3ta narsa qaysi biri ekan degan savolni tug'dirishi mumkin o'quvchiga testda ko'rgan paytda yoki biron bir gapda, matnda ko'rgan paytda bu narsada ko'pincha oddiy o'quvchi emas, kerak bo'lsa tajribaliroq o'quvchilar ham chalkashib qoladi. Sizlar bilan keyingi darsda o'tadigan mavzumizda esa aynan mana shu narsani puxta, aniq, konkret, ravon o'rganamiz va bu muammo sizlarda kuzatilmaydi deb umid qilaman. O'rgangandan keyin albatta sizlar yanada chuqurroq tushunasizlar, chuqurroq ajratadigan bo'lasizlar. Testda, boshqa joyda mana shu jadval asosida o'rgataman bemalol. Keyin qiynalmasdan mana bu so'z qo'shilmasi deysizlar, so'z birikmasi deysizlar, mana bu qo'shma fe'l deysizlar. Bu albatta testda har yil fe'lga oid savollar kerak bo'lsa testni 50-60% tashkil etadi. Endi fe'lga oid savollar 60-50% testni tashkil etadi degani bu kamida 10ta savol fe'l va fe'lga aloqador bo'lgan savollar. Mana shu fe'ldan ko'p tushdimi, demak uning ana bunaqa chalkashtirish oson bo'lgan joylaridan ham savol tushadi. Bugungi darsimiz shu yerda o'z nihoyasiga yetadi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Bayramlaringiz bilan yana bir marotaba tabriklayman. Sog' salomat bo'linglar o'quvchilar. Rahmat.